Qachon chiqamiz? Keyin haftadan. Keyin haftadan, dushanbadan. Hı. Seshanbadan. Dushanbadan. Dushanbadan. Dushanba, seshanba. Ha, dushanba kuni story qo'yaman 5. Xudo xohlasa. Yo'q, kasha bo'ldi. Agar ko'rmasanglar, shu bolani kommentiga bitta chiroyli gap aytaman, yozib yuborasizlar. Rozimisan? Shart emas unaqa. Chiqaman, chiqaman, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Duo qilib qo'yinglar jang ertaga, bolalar. Qachon ushlasan? Face to face qilaman dedingmi? Jang qilaman. Face to face qilding. Qachon jang endi? Число sini belgilasin, ushaveramiz. Unga tayyorlanish kerak, ukam. Tayyorlanmay ushaman. Burger olib kel, burger bilan tayyorlanadi. Xullas, mana bizga taomil keldi. Ulug'bek, Sani ko'rinishi dodda, xamir ingichkaligiga alohida e'tibor berdim, zo'r ekan rostdan ham. Endi yeb ko'rib mazasiga baho beramiz. Xudo xohlasa. Ani yoqimli ishtaha, jigitlar. Yigitlar, olingizlar, ey! Bir qo'l shabaloqlar bo'lsin. Besh barmoq go'sht edi, kattaligini qara.